Assalomu alaykum, aziz tinglovchilar. Bugun ijtimoiy psixologiya mavzusiga doir mavzumiz shaxsda agressiyaning namoyon bo'lishi deb nomlanadi mavzuyimiz. Mazkur mavzumiz ikkita rejadan iborat. Birinchisi, shaxslararo munosabatlarda shaxs agressiyasining namoyon bo'lishi va ikkinchi rejamiz agressiv xulq-atvorning shakllanishida ijtimoiy muhitning roli. Bugun agressiv xulq to'g'risida biz gapirar ekanmiz. Avvalambor, agressiya bu nima? U qanday sodir bo'ladi degan savolga javob topishga harakat qilamiz. Agressiya xulq-atvor bu inson bilan vaziyatning o'zaro ta'siri natijasi. Ya'ni insonga to atrof muhitdagi vaziyat ta'sir etmasa, unda agressiv xulq-atvor shakllanmaydi. Ya'ni bu ijtimoiylashuv jarayoni orqali insonda paydo bo'ladi. Oddiy kundalik hayotda esa biz uni qanday ta'rif etamiz? Agressiya bu zo'ravonlik yoki raqibni yengish uchun vosita sifatida qo'llaniladi. Xo'sh, agressivlik sifat va miqdor jihatidan darajalarda ifodalanadi. Ya'ni darajalarda deganda qaysidir bir insonda ma'lum darajada agressiv xulq-atvor chuqur ifodalansa, kimlardadir bu juda sokin, sekin, ko'rinmaydigan darajada ifodalanadi. Shu bilan bir narsaga e'tiborni qaratishimiz lozimki, agressivlik har bir shaxsda ma'lum miqdorda mavjud bo'ladi. Mutlaqo agressiv xulq-atvor bo'lmaydigan shaxsning bo'lishi mutlaqo mumkin emas. Ya'ni agressivlik darajasi yuqori bo'lgan kishilar boshqalarga nisbatan agressiv reaksiyalarini yuqori darajada namoyon etish bilan ifodalanadi. Xo'sh, agressivlik reaksiyalari uchta ko'rinishda namoyon bo'ladi. Birinchidan, boshqa odamlar qoralash, ikkinchidan haqoratlash va uchinchidan esa jismoniy zarar yetkazishga yo'naltirilishdir. Birinchisini misolda tushuntiraman. Boshqa odamlarni qoralash. Bunday paytda agressiv xulq-atvorga ega bo'lgan inson o'zini oqlash maqsadida aybni o'zini raqibiga to'nkashga harakat qiladi. Ikkinchisida esa haqoratlash reaksiyasida esa u to'g'ridan-to'g'ri insonning kimnidir, qaysidir bir shaxsni nafsoniyatiga tegish yoki uni shaxsiyatiga tegish yo'llarida o'z aksini topsa, uchinchisida esa jismoniy zarar yetkazishda o'zining nomidan ko'rinib turibdi. Jismoniy zarar yetkazish, ya'ni qo'l harakatlari bilan yoki bir ma'lum bir predmetni otish orqali o'zidagi agressiv reaksiyani namoyon etishda ifodalanadi. Umuman olganda, agressiv xulq-atvor asosini agressivlik motivi tashkil etadi. Xo'p, agressivlik motivi deganda biz nimani nazarda tutamiz? O'zi umuman agressiya termini ko'p hollarda g'azab kabi negativ e'tibor bering, salbiy his tuyg'ular bilan haqorat qilish va ziyon yetkazish kabi motivlar bilan, hatto negativ ko'rsatmalar, ya'ni irqiy va etnik xususiyatlar bilan assotsiatsiyalanadi. Mana shu yerda to'xtalib o'tamiz. Irqiy va etnik. Amerika Qo'shma Shtatlari misolida tushuntirmoqchiman. O'tgan asrlarda aynan irqiy jihatdan qora tanlilar ikkinchi darajali, ya'ni irqiy nuqtai nazardan Qo'shma Shtatlarda misolda keltiradigan bo'lsak, qora tanlilarni past toifadagi insonlar deb qaralgan. Bu ham agressiyaning bir turi hisoblangan. Xuddi shunday, endi biz g'azab tushunchasiga to'xtalar ekanmiz, g'azab boshqalarga tajovuz qilish uchun aslo zaruriy shart emas ekan. U bu tushuncha bilan uyg'unlashsa-da, agressiya bo'lishi uchun o'ta sovuqqonlik yoki o'ta hayajon holatida ham paydo bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni o'ta sovuqqonlik qaysidir bir insonni inkor etish, iloji boricha o'sha yaqin inson bilan uzoq masofani ushlash, uni ko'rganda ko'rmaslikka olib o'tish ham ma'lum ma'noda agressiyaga. Bu o'ta sovuqqonlik ham insonga psixologik o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatar ekan. Xuddi shunday kuchli hayajonlanish. Inson kuchli hayajonlangan paytda, mana masalan biz kichkintoylarni juda sevib suyib, qattiq achomlab, ularni bag'rimizga bosib o'pganimizda, bu bolajonlar uchun ma'lum ma'noda yoqimsiz holat.
bu yoqimsizlik ham kattalar tomonidan bolajonlarga qilingan agressiya hisoblanadi. Demak, hozirgidek ko'rib turganimizdek, g'azab bo'lishi shart emas ekan agressiv holatga tushishimizda. Xo'sh, fikrimizni davom ettirar ekanmiz, agressorlarning ular tajovuz qilayotgan shaxslardan nafratlanishlari yoki ularni yoqtirmasliklari umuman shart emas ekan. Ko'pchilik odamlarda aynan o'zlari yoqtirgan insonlarga zulm o'tkazadilar. Xuddi yuqorida aytganimizdek, juda haddan tashqari o'zimiz sevgan, o'zimiz suygan va unga nisbatan kuchli hayajonlarda bo'lganimizda ham o'zimizni bilmagan holatda u insonlarga agressiv xulq-atvorimizni namoyish etib qo'yamiz. Shu nuqtai nazardan ikki turda farqlanadi. Birinchisi ijtimoiy maqbul agressiv xulq-atvor bo'lsa, ikkinchisi bu asotsial agressiv xulq-atvor. Demak, ijtimoiy maqbul agressiya turiga frustratsiya, affekt, stress va nizo natijasida kelib chiqadigan zo'riqish hamda xavotirlanish misol bo'la oladi. Biz umumiy psixologiyadan ham, ijtimoiy psixologiya fanlaridan ham bizga ma'lumki, affekt bu ruhiy portlash, stress esa ruhiy zo'riqish. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, insonlar nizoli vaziyatlarda uchraganlarida ularda ruhiy zo'riqish va affekt holatlari yuzaga keladi. Bunday holatlarda biz ijtimoiy maqbul agressiyani xavotirlanishni misol desak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikkinchisi, assotsiatsial agressiv xulq-atvor esa bu nimadan namoyon bo'ladi? Bu agressiv xatti-harakatlar shaxsda ma'naviy, moddiy yoki jismoniy zarar yetkazishda, destruktiv xulq-atvorning yuzaga kelishida ta'sir ko'rsatish bilan xarakterlanadi. Bunday xatti-harakatlarni bartaraf etish psixologik jihatdan mushkul, chunki agressiv xatti-harakat qiluvchi shaxs o'z xatti-harakatlarini oqlash uchun turli xil dalillarni keltiradi va o'z aybini soqit qilishga urinadi. Agressiyaning tez-tez ifodalanishi shaxsning emotsional holati bo'lib, uning asosini quyidagilar tashkil etadi. Birinchidan, nerv-psixik kasalliklar, inson nerv sistemasining nihoyatda tarchaganligi, ikkinchidan oiladagi psixologik muhitning nosog'lomligi va ota-onalarda pedagogik psixologik bilimlarning yetishmasligi va uchinchidan shaxsning xarakter xislatlari ijtimoiy muhitning yomonlashuvi misol bo'ladi. Agressiyaning quyidagi turlari mavjud. Birinchisi, bevosita jismoniy kuch ishlatish. Ikkinchisi, raqibni so'z bilan haqoratlab, unga tahdid qilish. Uchinchisi, boshqa bir insonni yashirincha boshqarish. To'rtinchisi, kelgusida kutilayotgan noxushliklarga shama qiluvchi bilvosita ta'sir ko'rsatish. Va beshinchisi, agressiyaning ijtimoiylashuviga bo'ysinmaydigan qarama-qarshiliklar darajasida boruvchi shakllarga namoyon bo'ladi. Hurmatli tinglovchilar, biz hozir agressiya haqidagi tushunchalarimizni umumiy tushunchalarga ega bo'ldik. Endi ikkinchi rejada biz agressiv xulq-atvorning shakllanishida asosiy ta'sir etuvchi omillar to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Agressiv xulq-atvorning shakllanishida ijtimoiy muhitning roli juda ham beqiyos. Shu nuqtai nazardan bolalarda agressiv xatti-harakatlarning vujudga kelishi murakkab va ko'p qirrali jarayon bo'lib, unga ko'pgina omillar o'z ta'sirini o'tkazadi. Birinchidan, oila muhiti asosiy rol o'ynasa, ikkinchidan tengdoshlar guruhi va uchinchidan ommaviy axborot vositalari eng asosiy bola xulq-atvorida agressiv xulqning shakllanishida asosiy manbalar bo'lib hisoblanadi. Xo'p, shaxsda agressiv xulq-atvorning shakllanishidagi oilaviy muhitning o'rni. Aksariyat ota-onalar o'z farzandlarini tarbiyalashga chaqirishda g'amxo'rlik, mehribonlik, sabr-toqat, mehr kabi xislatlar bilan yondashish o'rniga kuch bilan, ayniqsa jismoniy jazo usullari bilan ta'sir o'tkazadilar.
Bu aynan bollarda agressiv xulq-atvorni shakllashga asosiy sabab bo'lib xizmat qiladi. Ijtimoiy psixologiyadan, umuman psixologiyadan bizga ma'lumki, agressiv ota-onalardan agressiv farzandlar dunyoga keladi va agressiv xulq-atvor ularda shakllanadi. Xuddi shu misolida ota-onalarning xulq-atvordagi agressiya modul bo'lib, ya'ni agressiv ota-onalardan agressiv farzandlarning dunyoga kelishi quyidagilarda o'zining ifodasini topadi. Birinchidan, ota-onaning farzandi xatosiga nisbatan reaksiyasi. Bunda misol tushuntirib o'taman. Biz farzandlarimizning kichkinagina xatosini juda ham haddan tashqari bo'rttirib, ularga katta agressiv xulq paydo bo'lishi uchun o'zimiz zamin yaratamiz. Ya'ni kichkinagina pashadan fil yaratib, u go'yo katta bir mudhish xato qilgan deb uni ong ostiga singdirishimiz bolaga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Ikkinchidan, ota-onalar o'rtasidagi munosabatlardagi xarakter. Bolalarimizga kerakli darajada mehr ko'rsata olmasligimiz. Uchinchidan, oiladagi garmoniya yoki disgarmoniyaning darajasi. Ya'ni ularning bir-birini tushunmaslik va tushunishga urinib ko'rmaslik darajasi. To'rtinchidan, qondosh, aka-uka va opa-singillar o'rtasidagi munosabatlarning xarakteri. To'ng'ich farzandlarni haddan tashqari kichkina farzandlar oldida sani katta deb ularni kamsitishimiz yoki ularga haddan tashqari yoshiga nisbatan katta mas'uliyatlarni yuklashimiz aynan ana shunday xarakter xususiyatlarini paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Va keyingisi, balog'at yillarida atrofdagilar bilan quriladigan munosabatlardagi ta'sir ko'rsatuvchi omillardan biri hisoblanadi. Biz ko'pincha farzandlarimizni balog'at yoshi yetganda, ularni bekorga psixologiyada o'tish davri demaydi, inqiroz davri demaydi. Aynan balog'at yoshiga yetgan paytda farzandlarimizga nisbatan biz umuman teskari munosabatda bo'lamiz, ularni tushunishga harakat qilmaymiz. Aynan ana shunday paytda bunday farzandlar atrofdagilardan, begonalardan imkon darajada o'ziga yaqin insonlarni topishga harakat qiladi va ota-ona va farzand o'rtasida sovuq munosabat shakllanadi. Aynan ana shu davrda bolalarda agressiv xulq shakllanishida katta zamin yaratib bergan bo'lamiz. Agressiv xulqning shakllanishida ikkinchi omil bu biz tengqurlari, ya'ni tengdoshlari, ya'ni do'stlari deb yuqorida e'tirof etdik. Ya'ni tengdoshlar guruhi. Bolalar oiladan tashqarida o'z tengqurlari bilan bo'lgan munosabatlarda ham agressiv xulq-atvor harakatlari o'zgaradi va singadi. Bu qaysi paytlarda namoyon bo'ladi? Xususan o'g'il bolalarni tarbiyasida agressiv xulqning shakllanishi qanday yo'sinda namoyon bo'ladi? Masalan, o'rtoqlari, jo'ralari bilan o'yinda, turli musobaqalarda san o'zingdagi o'g'il bolalik xususiyatni ko'rsatmayapsan, san qo'rqoqsan, san yengilasan degan ataylab bolani asabiga teguvchi tengdoshlar guruhida hattoki eng yaqin do'stlar ham, eng yaqin o'rtoqlar ham musobaqa o'yinlarida, turli boshqa harakatli o'yinlarda hattoki raqib tarifasida o'zini do'stini ko'radi. Chunki g'oliblikni qo'lga kiritish uni ko'ziga birinchi ustun ko'rinadi. Natijada mana shu holatlarda ham ularda agressiv xulqni namoyon bo'lishi kuzatiladi. O'zini jasurligini, o'zini bilimdonligini, o'zini yengilmasligini ko'rsatish xislatlari ularda agressiv xulqni shakllanishiga turtki bo'ladi. U kimlargadir taqlid qilishi, kimlardagi o'xshashi va kimlardandir o'tib jasur bo'lishini ifodasini o'zida aks ettiradi. Keyingi omilimiz bu ommaviy axborot vositalari. Bizga ma'lumki, bugun juda ham texnika taraqqiyoti keskin kuchayib o'zgacha tus olib bormoqda. Televizor, televideniya ommaviy axborotdan tashqari bugun har bir talabaning, har bir o'quvchining, qolaversa hatto bugungi kunda bog'cha bolasining ham qo'lida biz telefonlarni, mobil aloqa vositalarini ko'p kuzatishimiz bu albatta bolalarga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Endilikda 3-chi omil bu bevosita hammamizga ma'lum ommaviy axborot vositalari ekan. Shu o'rinda bugungi kunda bolalarning agressivligini kuchaytirishda ta'sir etayotgan eng kuchli qurol ekanligini hammamiz e'tirof etsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki oynai jahon orqali namoyish etilayotgan turli janrdagi filmlar, ko'rsatuvlar, multfilmlar bolalarda agressiv xulq-atvorni tarkib topishida
eng asosiy omil bo'lib xizmat qilayotganligini mutaxassislar ham e'tirof etib kelmoqdalar. Chunki bugungi kunda hozir bog'cha bolasidan tortib to talabagacha, katta yoshdagi insonlargacha qo'llarida mobil aloqa vositasining bo'lishi, bu har qancha yo'l uzoq yo'limizni yaqin qilishi, turli maqsadli vositalarda qo'llanilishidan bir qatorda uning salbiy ta'siri ham juda ham keskin o'z aksini topyapti, xususan bolalarning xulq-atvorida. Bugungi kunda meditsina xodimlari ham bolalarning nafaqat psixikasiga salbiy ta'sir etishi, ularni mafkurasida, hattoki ularni meditsina nuqtai nazaridan ham ularning ko'z qorachiqlarining torayishi, ko'rish xususiyatlarining yomonlashishiga ham, hattoki psixik taraqqiyotiga ham salbiy ta'sir ko'rsatayotganligini e'tirof etib kelishmoqda. Shu o'rinda fikrimizni xulosa qilar ekanmiz, agressiv xulq to'g'risida bugungi qisqacha fikr mulohazalarimiz shulardan iborat edi. Agar ma'lum ma'noda bugun agressiya haqidagi fikr mulohazalarimizni ma'lum sizlarga yetkaza olgan bo'lsak, demak biz bugun maqsadimizga erishgan desak mubolag'a bo'lmaydi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.